Jasur, masiz Turkiyada maza qilib yuribsanmi? Mana biz ham mana maza qilib yuribman mana bitta mana. Betam Turkiyadan qolishmaydi, shundaymi? Mana Jasur, kecha mana mashdi klip oldim mana, mana zvezda bo'lib qoldim, ko'rdingmi? Chal oynasin Shu ham qo'shuv bo'ldimi? O'zi ikkita qo'shuvni eplab ayta olasanmi? Ketgan ketar men shu yerdaman, bir diskoda bir bardaman. Men xop bahorda yozdaman. Chal oynasin chal. Har ketganga gullar gullar orqasi. Hozir 3ta qiz kelyapti mana, ularni ham klipga chaqirganmiz ana. Ko'rdingmi? Mana zvezda bo'lib qoldim, chiqib ketdim mana. Qada qizlar kelishdi. Mana men bilan rasmga tushmoqchi mana, ko'rdingmi? Mana. Mana Jasur, ko'rdingmi mana? Bizda havo zo'r mana. Ko'ryapsanmi, Turkiyadan qolishmaydi. Havoni ko'rdingmi? Italiyadan qaytgan mana. Qaragan mana gullar ochilyapti mana, qara. Mana Jasur, ko'rdingmi? Telefoningni olgan, qatti yuribsan san o'zi. Mana bizda ham mana, ko'ryapsanmi, dengizlar bor. Akulalar ham bor kerak bo'lsa, tushundingmi? Mana yaqinda delfin olib kelamiz bu yerga san, nima deb o'ylayapsan bizani? Jasur. Jasur o'zi san o'z Turkiyadamisan o'zi? Yo'q, uyda bekin oldingmi? Erkakmisan, menga qaragin. Jasur mushukmisan, svyazga chiqqanmida, qanaqa bo'lasan? Erkakmisan o'zi? Nasibni olib jo'nat qani. Jasur erkakmisan o'zi, menga qaragin, nega meni olib ketmading? Isib ketayotgan odam betda, qanaqa bo'lasan san o'zi? Ko'ryapsanmi mana? Jasur, erkak bo'lsang telefoningni olgin, tushundingmi? Yaramas, telefonni ko'tarmayapsan, boy tamir qilyapman senga man. Jasur, olib ketmasang olib ketmagin, shu yerda yuraveramanman. Mumiya bo'lsam bo'laqoli, qizg'anchiq shimot. Mana Jasur, ko'rdingmi? Bizda ham zo'r fantallar bor. Dubayga atti hayit, ko'rdingmi? Mana Jasur. Bizda soldatlar ham bor mana, ko'rdingmi Jasur? Mana og'ayni, ko'rdingmi? Sen mana og'ayni emassan endi.